السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بخور دولة تبيض ينجزت إشكاس الزرين لكنا والكافترة سيدات سنتي رجالة وشيخرة هم رايانا. بقون جي موضوعيمز دوري درمولارنا قبول قلشتا أويلة تبيض أمشرسنين أورنا مقصد بيمورلارنين إحتياجلارنا قندرش خافسزليك صفات وسامردولك نقطة نظردن دوري درمولارنا توري ريتسيبلاش ترغب قلش وأولاردن foydalanışkı kompleks yondaşılığını yaratış. Vazifelerimiz, doğru vasıtalardan aklına foydalanış konseptisini targıp kılış, Cahan Soğun Saklaş Taşkilatı Tahsiyesi de bilen doğru vasıtalarını rasyonel kullaş. Doğru vasıtalarını rasyonel kullaş cereyonlarını doğrusu da malumatlar veriş. Doğru vasıtalarını rasyonel kullaş doğrusu da klinik olaylardan misallar getiriş. Doğru vasıtasını rasyonel kullanış, ahvalı ve bimor için doğru vasıtalarını rasyonel kullanışta bimorların klinik holatlarına xos davo olishlari, individual holda tanlangan adekvat vaqt mobaynida eng arzon narxdagi doğru vasıtası ve dozası tanlanishi lozim. Doğru vasıtasını rasyonel kullanış deganda nimalarni tushunamiz? Bunu quyidagi misollarga olib kelamiz. Birinchi navbatda bemor uchun dori vositasini ratsional qo'llash degan nima tushuniladi? Demak, dori vositalaridan oqilona foydalanish konsepsiyasini targ'ib qilish, ular kasallik belgilarini kamaytirish, bemorning farovonligini tezda yaxshilashi, bemor uchun juda ham arzon bo'lishini, barcha dorixonalarda sotilishi va mablag'larning tejalashini xohlaydilar. Shifokor uchun qanday bo'lishi kerak? Bemorni tezroq shifo topishi, bemorni xursand qilish va bemor unchalik og'ir bo'lmasin ahvoli degan tushuncha beriladi. Sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan qanday tushuniladi? Demak, arzon davolash, mavjud dori vositalaridan foydalanish, bemorlardan shikoyatlarning yo'qligi, kasallanish va o'limning kamayishi va boshqalar. Farmatsevtlar uchun dorixonada mavjud bo'lgan dori vositalari bilan davolash, qimmat dori vositalari bilan davolash, farmatsevtdan qo'shimcha harakatlarni talab qilmaydigan davolanish va boshqalar. Farmatsevtik kompaniyalar uchun o'z mahsulotlaridan foydalangan holida davolash, qimmatbaho dori vositalaridan foydalanish va boshqalar deb tushunamiz. Doğru vasıtalarının rasyonel kullanışının kuyudaki mezonları bu. Demek birinci navbatta mos kursatmanın bölüşü. Mos kursatma degen vaxta aynan bemorda diariya bölse, demek bizning maksadımız suzlanışka karatılgan. Biz aynan rehidratasiya kılıcı doğru vasıtalarını tanlaşımız gerek. Onga mos kolatta bizaga diariya taşıksı koyulgan. Mos preparat ham aynan o'sha suvsizlanishga qaratilgan preparat bo'lishi lozim. Mos patsient bo'lishi. Demak, mos patsient degan vaqtda nimalar tushuniladi? Har bir tanlanayotgan dori preparati individual tarzda tavsiya etiladi. Bunda bemorning yoshi, jinsi, kasbi, qanday faoliyatda ish olib borilayotganligi, uning ruhiy holati va boshqalar inobatga olinishi lozim. Mos axborot. Demak, mos axborot degan vaqtda biz bemorga shu dori haqida to'g'ri va aniq axborotni berishimiz kerak. U dorini dozasi qanday tanlanishi, kunning qaysi muddatda qabul qilishi va necha marta qabul qilishini to'g'ri axborot bersa, bemor uchun juda ham yaxshi foyda beramiz. Mos nazorat. Bemorga berilgandan keyin ko'rsatmaga binoan bemor doimiy ravishda nazorat qilib boriladi. Bemorga aytilgan kundan keyin kelgandan keyin so'raladi, qancha dori va qanday tarzda qabul qilinganligi. Agar bemor sizni shifokorni aytganini bajargan bo'lsa, demak bemorda dinamikada tuzalish uzatilishi kerak. Dori vositalarini noratsional qo'llash.
nima deb tushuniladi. Demak, ratsional dori vositalarini qo'llash bilan birgalikda hozirgi vaqtda ham noratsional dori vositalarini qo'llashga biz duch kelamiz. Bular qanday bo'ladi? Bemorga bir vaqtning o'zida ko'p miqdordagi dori darmonni tayinlash. Buni biz tibbiyot tilida polipragmaziya deb atamiz. Ko'pincha bakterial bo'lmagan infeksiyalarda antibakterial preparatlarni yetarli darajada qo'llamaslik. Bu ham noratsional dori vositasini qo'llashga misol. Dori vositalarining og'iz shakllari davolash uchun ko'proq mos keladigan hollarda inyeksiyalarni haddan tashqari ko'p ishlatish. Dori vositalarini buyurishda klinik ko'rsatmalar qoidalariga rioya qilmaslik. Dori vositalarini noto'g'ri ishlatish, ya'ni o'z-o'zini davolash bo'lishi mumkin. Shu jumladan retsept bo'yicha dori darmonlarni ham buyurilgan vaqtda o'shani noto'g'ri qabul qilish. Bular hammasi noratsional dori vositalarini qabul qilishga misol bo'la oladi. P dori. Bu shunday dori vositasiki, uni siz doimiy ko'rsatma qilasiz va u haqida to'liq ma'lumotga egasiz. Shu kasallikda tanlangan ushbu vosita siz uchun ustuvor hisoblanadi. Demak, bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, tanlangan dorimiz haqida biz shifokorlar hamda hamshiralar to'liq ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak va undan keyingina u dorini biz tavsiya qilishimiz mumkin. P dorini tanlash. P dori bu qanday dori? Demak, bu P personal. Demak, hamma tomonidan bemor uchun juda ham foydali bo'lgan dori hisoblanadi. Demak, birinchi navbatda samaradorligi. Ushbu dori vositasi ta'sir qiladimi? Ya'ni samaradormi? Shu savolga javob berish kerak tanlangan preparatimiz. Xavfsizligi, nojo'ya ta'siri yo'qmi? Ya'ni bemor uchun yaxshimi? Nojo'ya ta'sirlarga ega emasmi? Qulayligi, shu bemor uchun aynan qulaymi? Demak, qanday bo'lishi mumkin? Masalan, bola 2-3 yoshda yoki chaqaloq holatda bo'lganda, 0'dan 1 yoshgacha bo'lgan vaqtda biz aynan bolalar uchun sirop holatda tavsiya qilsak dori preparatlarini juda ham yaxshi samaraga erishamiz. Narxi bemorning cho'ntagiga mosmi? Bemorlarning cho'ntagini hisobga olib, iqtisodiy holatlarini inobatga olib, ularga dorilarni tavsiya qilishimiz kerak. Demak, hozir biz ratsional dori vositalarini qo'llashni turli yosh ko'rsatkichlarga tavsiya qilishni o'rganib chiqamiz. Birinchi navbatda bolalarning mezonlari. Demak, yangi tug'ilganlar 0'dan 28 kungacha. Yosh go'daklar 1-3 oylik. Go'dak 3 oydan 2 yoshgacha. Bola 2 yoshdan 12 yoshgacha deb tasniflangan. Demak, bolalarga dori vositalarini ratsional qanday tavsiya etish mumkin? O'ziga xos xususiyatlari. 1 yoshgacha go'daklarga dori vositasi juda samarali ta'sir qiladi. Bolalikning ilk davrida dori vositasining organizmdan chiqarilishi tez bo'ladi. Hayotning boshqa davrlariga nisbatan. Jinsiy rivojlanish davrida 12 yoshdan kattalarda dorining chiqarilish vaqti asta-asta sekinlashadi. Kattalar va shu vaqtda kattalarning dozasini buyuramiz. Doimo dozalari milligram yoki milligram mililitr peroral va parenteral usulda doza mililitrda har xil bo'lishi mumkin. Barcha miksturalar aniq saqlanish muddatiga ega bo'lishi kerak. Qabul qilishdan oldin tabletkani maydalash yoki shirinliklar, asal, sok va boshqalar bilan birga berish mumkin. Faqatgina statsionar shaklda sharoitda biz inyeksiyalardan foydalanishimiz kerak. Qari va keksa bemorlar. Demak, bular uchun ham P dorini tanlash o'ziga xos xususiyatlarga ega. Demak,
Jahon Sağlığını Saqlash Təşkilatının 2016-cı ildəki təsnifiga binaən quyidagicha təsniflənədi. Birinci, keksələr bu 60-dan 74 yaşgacha, 75 yaşdan 89 yaşgacha bölgənlər bular. Qariyalar 90 və ondan uzaq umur görüvçülər hesablanadı. Demak, bularga dori preparatını buyurishni özge xosligi, dori vositasining metabolizmi va chiqarilishi yomonlashishini albatta inobatga olishimiz kerak. Chunki bu vaqtda buyrak va jigar funksiyalari yomonlashadi. Polifarmatsiya bir necha dori vositasini buyurish. Dori vositasining nojo'ya ta'siri oshadi yoki bemor ichishni esdan chiqarishi mumkin. Chunki biz bilamiz, qariyalarda, keksalarda, fiziologik ravishda ularda xotiraning pasayishi kuzatiladi. Ba'zida dori vositasining toksik to'planishi buyrak funksiyasining pasayishi oqibatida kelib chiqishi mumkin. Biz bilamizki, aynan keksa va qari yoshlarda komorbid holatlari, ya'ni turli xil kasalliklarning birgalikda kechishi oqibatida ularda buyrak funksiyasining pasayishi kuzatiladi va bunda dori vositasining organizmda kumulyatsiyasiga olib kelishi mumkin. Oilaviy poliklinika yoki qishloq oilaviy poliklinikalarda aminoglikozidlar, antibiotiklar, allopurinol va natural non-narkotik vositalar tavsiya etilmaydi. Faqatgina dori vositalari surunkali tarzda ichish og'ir kasalliklardagina buyuriladi. Tritsiklik antidepressantlar, ya'ni amitriptilin, doksepin, ortostatik gipotenziyaga olib kelishi mumkin. Diuretiklarni noadekvat tavsiya etish organizmga suvsizlanishga olib kelishi mumkin. Homilador va emizikli ayollarga dori vositalarini qanday tavsiya etishimiz kerak? Ko'pgina dori vositalari homiladorlikning birinchi trimestrida teratogen hisoblanadi. Dori vositasining bolaning o'sishi va rivojlanishiga yomon ta'sir qilishi mumkin. Ikkinchi va uchinchi trimestrida tug'ish yoshidagi ayollarga dorini buyurishdan oldin ayol homiladormi yoki homilador emasmi degan savolni yaxshilab o'rganishimiz kerak. Ba'zi dori vositalari ko'krak sutiga chiqishi mumkin, bu esa go'daklar uchun juda xavflidir. Davolashdan ahvoli og'ir bemorlarga qanday tavsiya etamiz? Demak, bu vaqtda davolashdan maqsad bemor va uning oilasiga yordam ko'rsatish. Patsientga individual yondashgan holatda davolash kerak. Bunda uning ijtimoiy holati va qadriyatlarini albatta inobatga olishimiz kerak. Opioid analgetiklar buyurganda qat'iy nazoratda bo'lishi lozim. Bemorga peroral og'riqsizlantiruvchi preparatlarni bering, agarda u uyida bo'lsa. Faqatgina statsionar sharoitda inyeksion dori vositalarini buyurishimiz kerak. Analgetiklar dozalari bemorda yanagi og'rig'ini sezmaguncha berilmasligi kerak. Ichishni bo'shashtiruvchi vositalarni tavsiya eting. Doimo bemorni nazorat qiling va kerakli vaqtda qo'shimcha dori vositasini bering. Endi quyidagi dori vositalarini ratsional qo'llashga quyidagi klinik holatga misol keltiramiz. Misol uchun bizning bemorimiz 2 yoshda, bolada pnevmoniya tashxisi qo'yilgan. Qanday biz olib boramiz bemorimizni? Birinchi navbatda biz maqsadimizni qo'yishimiz kerak. Davodan maqsadimiz bakteriyalarning o'pka tutmasiga ta'sirini hamda intoksikatsiya va haroratning belgilarini kamaytirish. Birinchi navbatda biz P dorini deb aytdik, demak biza o'sha guruhni tanlashimiz kerak. Bu vaqtda pnevmoniya uchun biz bilamizki, penitsilin qatori tetratsiklinlar, makrolidlarni guruhlarini olishimiz mumkin. Va har bir tanlangan guruh samaradorligi, xavfsizligi, qulayligi, narxi bo'yicha 10 ballik tizimda baholanadi.
Bizning jadvalimizdan ko'rinib turibdiki, bizning eng yuqori qatorda penitsilin qator guruhi preparati turgan va shu uchun biz penitsilin qator guruhini tanlaymiz. Va bu guruhdan bitta biz uchun personal, demak hamma xavfsizlik, samaradorligi, narxi jihatidan qulay bo'lgan preparatimizni tanlashimiz kerak. Demak, penitsilin guruhiga amoksitsilin, ampioks, ampitsilin kabi dori preparatlarini yozganmiz. Jadvalimizda ko'rinib turibdi. Va bu ham 10 ballik tizimda baholangan. Bizda eng yuqori ko'rsatkich bu yerda amoksitsilin dori preparati olganligi uchun biz bemorimizga amoksitsilin dori preparatini tavsiya qilamiz. Davoni boshlaymiz. Demak, bemorimiz 2 yoshli bo'lganligi uchun amoksitsilin, demak 250 milligram sirop bo'ladi. Bir choy qoshiqdan 5 milliliter bo'ladi. Kuniga 3 mahal 7 kun davomida. Demak, harorat ko'tarilgan vaqtda paratsetamol 0,2 gramlik bir tabletkadan harorat ko'tarilganda har 6 soatda tana harorati normallashguncha interval 4 soatdan kam bo'lmagan holatda buyuriladi. Dori vositasining ta'sir mexanizmiga to'xtalsa, amoksitsilin antibakterial preparat, bakteritsid samarasi yuqori. Paratsetamol analgetik va tana haroratini pasaytiruvchi samarasi bor. 3-4 soat davomida ta'sir etadi. Dori vositasining nojo'ya ta'siri: allergik reaksiya, qorinda og'riq va ich ketishi kabi nojo'ya ta'sirlari bo'lishi mumkin. Demak, bemorlarga instruktaj o'tkazamiz. Bu bolachamiz 2 yosh bo'lganligi uchun u kishining onalari yoki yaqin qon qarindoshlarga instruktaj o'tkazishimiz kerak. Dozani o'tkazib yubormaslik lozim. Aniq vaqtda qabul qilish kerak. Dori vositasini to'g'ri saqlash, uy haroratida, qattiq o'ramlarda. Qabul qilishdan oldin yaxshilab chayqalatib ichish kerak. Qolib ketgan dozani tezroq qabul qilish ayni holatda doza ikkilanishi mumkin. Demak, bu haqida biz ogohlantirishimiz kerak. Ovqat bilan birga iste'mol etilsa, dori vositasining oshqozon ichak traktiga tomondan nojo'ya ta'sirlarini kamaytirgan bo'lamiz. Maslahat beramiz. Demak, endi bemorimizga maslahat beramiz. Keyingi tashrif, ya'ni 5 kundan so'ng, agarda quyidagi simptomlarning birortasi bemorda yuzaga kelsa, tezda qaytadan murojaat qilishi. İçip yoki ovqatlanib bilmayapti, ahvoli og'irlashyapti, harorat tushmayapti va bemorni qaltirash, bezovta qilyapti. Endi qaytar muloqot o'tkazishimiz kerak. Demak, bu vaqtda nimalarni so'raymiz bemorimizdan? Demak, bemor uchun biz aytgan hamma buyurtmalarimiz tushunarli bo'ldimi? Amoksitsilin va paratsetamol dori vositalarini qanday qabul qilish kerak ekanligini yana qaytadan bemorimizdan so'rab ko'ramiz. Agar bemorning qo'shimcha savollari bo'lsa, yana so'raymiz, savollarini tinglab yana javobini berishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.